elektrolitik dissotsialanish 75 test o'zbekcha to'plamda 71 test ruscha to'plamda Suvda eruvchan tuzning dissotsiallanishidan hosil bo'lgan ionlar soni to'rt yuz sakkiz ya'ni to'rt mol degani dissotsiallanmagan molekulalar soni 24.08, to'rt u'n darajasi 22 ikkita ekanligi ma'lum agar eritmadagi anion va kationlarning massa farqi 80 gramm bo'lsa tuzni aniqlang alfa 80%. suvda eruvchan tuznihdan hosil bo'lgan iyonlar to'rt yuz sakkiz mol ekan ho'p aytaylik qanaqadir tuz noma'lum ion hosil bo'ladi demak kation anion Ikkalasining yig'indisi kation va anion to'rtyu sakkiz mol hosil bo'lgan ionlar to'rt yu sakkiz mol dastlabki noma'lum tuz disotsialanmagan molekulalari berilgan Disotsialanmagan molekulalari 24 to'rtu nol sakkiz darajasi 22 6.02 10 butun darajasi yigirma uchga bo'lamiz bunda nol chiqadi nol to'rt molli dissotsialanmagan 0.4 mol dissotsialanmagan bu 20% ga to'g'ri keladi chunki alfa 80% berilgan bu 20% ga to'g'ri keladi 100% ni hisoblaydigan bo'lsam aslida 2 mol bo'lishi kerak demak qolgan 1.6 mol olti 1.6 mol oltidgan va to'rtu hosil bo'lgan ionlar to'rtu ni bo'lsam 1.6 ga demak anion va kationning yig'indisi 3 bo'lishi kerak uch Mol. bu demak bo'lishi mumkin metal ikki aga to'g'ri keladigan masalan kaliy natri sulfat natriy sulfatga o'xshagan yoki bo'lmasam metal a ikkiga ke to'g'ri keladigan bo'lishi mumkin masalan kalsiy xlorid bariy xloridga o'xshagan bu yerda hozir ikkita javob to'g'ri kelishi mumkin litiy sulfat yoki natriy sulfat lekin qaysiligini topish uchun anion va kationlar massa farqi ham berilgan endi hammasi sulfat bo'lganligidan faqat mana bu birinchi variant qoladi birinchi variant qoladi demak bu yerda aytilmagan sulfat ekanligi uchun javoblarga qarashga majbur bo'lamiz demak biru olti bu yerda sulfat bo'ladi uchu ikki metal bo'ladi biru olti sulfatni massasini hisoblaymiz biru olti ko'paytirilgan to'qson sakkiz to'qson olti sulfat qoldig'ini bundan ayirishim kerak saksonni natijada metal qolishi kerak metalni massasi demak hisoblab ko'ramiz bu yerdan kelib chiqadi bir yuz ellik uch butun olti saksondan ayirsam yetmish uch olti kelib chiqadi yetmish uch olti bu metal massasi bo'lishi kerak buni bo'lsam uch butun ikkiga ya'ni metalni moli uch butun ikki mol natijada yigirma uch gram taqsim mol chiqadi bu kationni qaysi kationni malyar massasi bo'lsa desangiz natriyni natriyga -e to'g'ri keladi demak natriy sulfat bo'lishi kerak tuz d variant